Rossiya tashqi ishlari vazirligining vakili Mariya Zaxarova kuni kecha Yaponiyaning bosh vaziri boshchiligidagi katta delegatsiyani Markaziy Osiyo mamlakatlariga tashrif buyurishi bo'yicha bir bayonot qildi. Va bu bayonotga ko'ra, Zaxarovaning gapiriga qaraganda, demak, Yaponiya endi Markaziy Osiyoga kirib kelmoqchi ekan, shu yerda o'rnashib qolmoqchi ekan. O'zlari, ya'ni yaponlar bir necha kilometr narida joylashib, uzoqda joylashgan bo'la turib, Markaziy Osiyoda nimani izlayapti deb, bu yerda hech qanday iqtisodiy manfaati yo'q ularni va aksincha ular demak, Markaziy Osiyoliklarning Rossiya bilan bo'lgan ko'p yillar, 10 yilliklar davomida o'rnashib qolgan, rivojlanib kelgan iqtisodiy aloqalarni buzmoqchi deb gapirdi. Va demak, shu orqali Yaponiya Markaziy Osiyo mamlakatlarini Rossiyadan va hattoki, qarangki, uning gapiga qaraganda Xitoydan ham uzoqlashtirmoqchi ekan. Zaxarovaning mana shu gaplari aslida Rossiya sobiq Sovet makonida joylashgan qo'shni mamlakatlariga nisbatan va nafaqat sobiq Sovet mamlakatlariga, hozir endi bugungi kunda mustaqil davlatlarga, balki demokratik, butun demokratik mamlakat dunyoga, Yaponiya ham shular qatorida imperialistik ko'z bilan qaragan, imperialistik bir siyosatini yurgizayotgan va bu imperializmdan voz kechmaganligini fosh etdi. Bu bayonot, bu Mariya Zaxarovaning gaplari bir jahlga to'la, jirkanch ma'noga ega bo'lgan gaplar bo'ldi. Hammaga nisbatan qandaydir bir nafrat to'la munosabat bilan yondashayotganligidan dalolat beryapti. Bu gaplari Zaxarovani, garchi Yaponiya delegatsiyasining Markaziy Osiyoga qilayotgan tashrifi to'g'risida bo'lsa ham, aslida mana bizda bir hazil maqol bor, qizim senga aytaman, kelinim ersin degandek, bizlarga ham, ya'ni Markaziy Osiyo mamlakatlariga ham qaratilgan murojaatdek jarangladi uning gaplari. Va shu nuqtai nazardan Markaziy Osiyoliklarga nisbatan hurmatsizlik bildirdi. Bizning mustaqilligimizga hurmatsizlik bildirdi. Imperiyacha qarashdan, qaytaraman, voz kechmagan tarzda ogohlantirgandek xuddi bo'ldi bizni ham. Birinchidan, bu tashrif va Markaziy Osiyoliklar yaponlarni qabul qilayotganligi birinchi tashrif ham emas. 1990-yillardan buyon O'zbekiston yoki Markaziy Osiyo umuman olganda mamlakatlari yaponlar bilan keng qamrovli, ham iqtisodiy, ham madaniy, ham ta'lim sohasida, investitsiya sohasida ko'p yillar davomida hamkorlik qilib kelyapti. Bunday vizitlar juda ko'p bo'lgan. Va shunday ekan, ikkala taraf, ya'ni Yaponiya bir tarafdan, alohida masalan O'zbekistonni olaylik, O'zbekiston ikkinchi tarafdan bir-biri bilan qanday hamkorlik qilib keldi shu paytgacha, o'sha 90-yillardan buyon to bugungacha. Nimani biladi Zaxarova? Qanday hamkorlik bo'lgan? Agar u mana shu ular qanday iqtisodiy manfaat ko'zlamayapti desa, shu iqtisodiy sohada qanday hamkorlik bo'layotganligi to'g'risida nimani biladiki, mana shunday qat'iyatlik bilan hech qanday manfaati yo'q, faqatgina Rossiya va Xitoydan uzoqlashtirmoqchi deb darro xulosa qilyapti. Albatta, bu faqatgina xuddi bir biz mustaqil davlat emasmizda, hech narsani tushunmayapmiz de, Yaponiya aslida qanday g'arazli maqsadi bor deb tushunmayotgan ekanmizda, rossiyaliklar ko'ryapti va shu bo'yicha bizni hattoki ogohlantiryapti. Ya'ni hech qanday dalillarga ega bo'lmasdan turib, hech qanday bir asosli argumentlar bo'lmasdan turib, faqatgina shu hissiyotga to'la, jahlga to'la, nafratga to'la gaplar bilan cheklandi xolos. Uzoq yillardan beri Yaponiya bilan Markaziy Osiyo mamlakatlari haqiqatan ham juda ham samarali, keng qamrovli
strategik desek ham bo'ladi, sheriklikni, hamkorlikni rivojlantirib kelyapti. O'zaro ikki tomonlama foydali hamkorlikni. Deb qancha talabalarimiz Yaponiyada ta'lim olib kelyapti. Bo'lsin u bakalavrlar, magistrlar, doktorlar, ilmiy hamkorlik juda ham keng bir ko'lamda rivojlanyapti. Yaponiyaning investitsiyalari ham strategik sohalarga, O'zbekistonni iqtisodiyotidagi strategik sohalariga ham juda ko'p kirib kelyapti. Bu umuman o'zaro manfaatli hamkorlik bo'lib, qanday qilib Rossiyaga qarshi bo'lishi mumkin bu hamkorlik? Qolaversa, mana shu Zaharovaning gapiga qaraganda, ko'p 10 yilliklar davomida rivojlanib kelgan iqtisodiy hamkorliklarga putur yetkazadi Rossiya bilan bo'lgan hamkorliklarga deganda, eslaylik, Rossiya bugungi kunda O'zbekistonning tashqi savdosida Xitoy bilan birgalikda olganda yo birinchi yo ikkinchi o'rinni almashib turishadi. Ya'ni eng yirik bizning savdo sherigimiz Rossiya deb hisoblanadi. Qanday qilib bunday hamkorlikka, Rossiya bilan savdo aloqalariga, iqtisodiy hamkorlikka putur yetkazishi mumkin Yaponiya? Bu albatta safsata gaplardan boshqa narsa emas. Mariya Zaxarova, Rossiyaning rasmiy bir odami, Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili, oldinlari ham shunga o'xshash qo'pol va zaharli desak ham bo'ladi bayonotlar bilan mashhur bo'lib keldi. Masalan, bo'lsin O'zbekistonda til siyosati bo'yicha aytgan gaplarni eslaylik. Ya'ni masalan, kirilitsa nimasidan alifbosidan lotin alifbosiga o'tish yoki davlat idoralarida o'zbek tilida ish yuritish deganga o'xshagan mana shunday bir siyosatda, ya'ni qabul qilinayotgan qarorlarga nisbatan tanqidiy bir fikrlarni bildirgan, xuddiki rusiy zabon ruslarni O'zbekistonda huquqlari poymol bo'ladi shu orqali degan safsata gaplarni eslaylik. Yoki masalan Amerika Qo'shma Shtatlari yoki Yevropa harbiy maktablari, harbiy markazlaridan vakillari O'zbekistonga kelib treninglarni o'tkazayotganda ular bo'yicha ham gapirgan gaplarni eslaylik. Go'yo bu treninglar aslida hech qanday bir foydasi yo'q, faqatgina ularning orqasida bir yagona maqsad bor. U ham bo'lsa shu Rossiyani, Rossiyadan O'zbekistonni uzoqlashtirish, Amerikaga yaqinlashtirishga o'xshagan qo'pol qaltis safsata gaplarni eslaylik. Ya'ni bunday gaplar bilan, bunday bayonotlar bilan doim shu mashhur bo'lib kelgan Zaharova va mana shu o'ylamasdan, balki o'ylab maqsadli bayonotlar bilan aslida Rossiyaning imperialistik siyosatini takror va takror fosh etib kelyapti. Mariya Zaxarova Rossiya tashqi ishlarining rasmiy vakili bo'lar ekan va shunday bayonotni ochiq-oydin aytgan ekan, men o'ylashimcha javoban Markaziy Osiyo mamlakatlari, xususan O'zbekiston albatta tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili, deylik, press sekretari bo'ladimi, kim bo'lsa ham rasmiy vakili bo'la turib, Zaxarovaning mana shunday qaltis qo'pol gaplariga javoban albatta o'zining fikrini va munosabatini bildirish kerak deb o'ylayman. Isroilga hali uning tarixida misli ko'rilmagan hujum bo'ldi, ya'ni raketalar bilan hujum bo'ldi. Eron armiyasida 600 ming askar bor. Ya'ni Eronda doimiy safarbarlikda 600 ming askar kontingent ushlanadi. Foiz hisobida hisoblasak, ya'ni hudud, aholi va boshqa omillarga ko'ra, tabiiyki, mudofaaga Isroil ko'proq pul sarflaydi. Isroil mudofaasining asosini temir gumbazli havo mudofaa tizimi tashkil etadi. Agar katta urush kelib chiqadigan bo'lsa, Isroil ming texnologik jihatdan rivojlangani bilan geografik jihatdan u hamma tomondan o'rab olinishi mumkin. Isroil, albatta Isroil ayblanyapti. Endi ayblanishga juda ko'p nimalar bor, chunki Falastinga qilayotgan boyagi genotsidi, Falastinga qilayotgan zulmi tabiiyki uning hukumatini ayblashga sabab yaratadi albatta. Ya'ni bu nima uchun birdan Eron va Isroilni taqqoslab qoldilaring degan savolga javob bo'ladi.